Men nechun sevaman O'zbekistonni? Tuprog'in ko'zimga aylab tutiyo, nechun vatan deya yeru osmonni? Muqaddas atayman, atayman tanho. Aslida dunyoda tanho nima bor? Paxta o'smaydimi o'zga elda yo? Yoki quyoshimikin sevgimga sabab? Axir quyoshli-ku butun Osiyo. Ona vatanim O'zbekiston, o'zbekistonliklar, chet elda yurganlar, hammanglarni 34 yillik mustaqillik bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Ona vatanimiz nima bo'lgan taqdirda ham, qaysi shaharda bo'lmasak ham, baribir ham sog'inamiz, qaytib kelamiz, потому что meni лично otam, onam, opalarim qabri O'zbekistonda. Onajonim, ona vatanim, chin yurakdan sizlarni bayramlar bilan tabriklayman. Prezidentimizga katta rahmat, shunaqa шикарный, go'zal bayramlar qilib berayotgani uchun, O'zbekistonimiz kundan kunga rivojlanayotgani uchun kattadan katta rahmat prezidentimizga. Tarixingdur ming asrlar ichra pinhon, o'zbegim. Senga tengdosh Pomiru Oqsoch Tiyonshon, o'zbegim. So'ylasin Afrosiyobu, so'ylasin Urg'un Xati, ko'hna tarix shodasida bitta marjon, o'zbegim. Bayraminglar muborak bo'lsin. Millatli butun xalqimizni, xorijdagi vatandoshlarimizni O'zbekiston mustaqilligining 34 yillik shonli sanasi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Istiqlol bayrami barchamizga muborak bo'lsin.